Assalomu alaykum, biz bilan hamkorlikda ishlayotgan dehqon akalar, chorvador akalar, fermer akalar. Bugundan boshlab sizlar uchun Kamol Vet Agro klinikasidan yana bir yangilik. Xo'p, biz Instagram, Telegram, YouTube platformalarida o'zimizning yangi Real Vet Agro House degan kanalimizni ochdik va bu kanalda bugundan boshlab jonli ravishda do'konimizda bo'layotgan, ya'ni agroklinikamizda bo'layotgan eng yaxshi hodisalarni, voqealarni, bizga kelayotgan kasalliklarni, ya'ni o'simliklarni olib kelinayotgan kasalliklarni, ularga berilayotgan dorilarni, berilayotgan maslahatlarimizni va shu qatorda bizning klinikamizga kirib kelayotgan yangi dorilarni sizlarga jonli ravishda yetkazib borish uchun Instagram, Telegram, YouTube kanallarida o'z kanalimizni ochdik. Siz o'zingizga kerakli bo'ladigan ma'lumotlarni endilikda Instagram, YouTube, Telegram kanallarimizda ham jonli ravishda olib turishingiz mumkin. Foydali bo'lgan videoni qolgan fermer, dehqon, chorvador akalarga yana ham foydali bo'lishi, ko'proq videomiz boshqa odamlarga yetib borishligi uchun sizlardan like bosib qo'llab turishingizni iltimos qilamiz. Katta rahmat. Ertadan ko'rishamiz.